Ishonchim komilki, bugun yana ko'plab yoqimli xotiralar haqida birgalikda eshitamiz. Hozir esa men sahnaga X Factor shousining hech bir soni o'tmaydigan insonlarni taklif qilmoqchiman. Demak, qarshi oling. Mega artistlar X Factor shousining sevimli hakamlari. Ibrohim Ahmedov hamda Lola. Shom sizlar uchun ayniqsa hayajonli. Chunki bugun qay biringizdir g'olib bo'lasiz. Va yurtimizning bosh ijrochisi maqomi va 100 million so'mlik mukofot uchun ovoz berishning so'nggi daqiqalari o'tib borayotganligini yana bir marotaba eslatmoqchiman. Va men hozir natijalarga ta'sir ko'rsatish uchun sizlarga so'nggi imkoniyatni taqdim etmoqchiman. Qadrli yurtdoshlar, aziz sevgili tomoshabinlar, agarda siz X Factor shousining ilk mavsumida Xayriniso Akbarova g'olib bo'lishini istasangiz, u holda 04 kodini 8500 raqamiga jo'nating. Agarda siz X Factor shousining mutlaq g'olibi faqat va faqatgina Javlon Sapayev bo'lishini istasangiz, u holda 08 kodini qisqa 8500 raqamlariga yuboring. Aynan shu ishni siz PayMe ilovasi orqali ham amalga oshirsangiz bo'ladi va agarda siz hali buni qilmagan bo'lsangiz, sizda buning uchun so'nggi imkoniyat va so'nggi soniyalar bor. Va unutmang, ishtirokchilar iqtidoriga bo'lgan ishonchingiz yangi yulduzlarni kashf qila oladi. Ularni dasturimiz hamkori PayMe bilan birgalikda qo'llab-quvvatlang. PayMe hayotiy yechimlar. Demak, diqqat qiling, qadrli yurtdoshlar, aziz teletomoshabinlar, ushbu mavsumda so'nggi marotaba e'lon qilaman. 3, 2, 1. Ovoz berish liniyalari yopildi. Biz siz bir hafta mobaynida yuborgan ovozlaringizni sarhisob qilishni boshladik va parallel ravishda sizlarga yulduzli oqshomni ham va'da bergandik. Shunday ekan, biz yulduzli ijodkorlarimiz, sohir nafas xonandalarimizning go'zal qo'shiqlaridan ham bugun birgalikda bahramand bo'lamiz. Demak, kutib oling, X Factor sahnasida otashin ijrochi Mirjalol Ne'matov. G'ayratli, jo'shqin. U zamonaviy shou-biznesga kirib kelgan va millionlab muxlislar qalbidan joy olgan. YouTube oltin tugmasi sohibi. Uni zamonaviy musiqaning yangi namoyandasi deb atashadi. Yaxshi moslasha oladi va dildagini qanday oshkor etishni yaxshi biladi. Aytardim kech kechmading hech yuragim undan. Yosh, lekin juda shijoatli Mirjalol Ne'matov.
Mirjalol Ne'matov, X Factor shousining yangi yil gala konsertiga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'z X Factor shousini kuzatyapsizmi? Albatta. Kutamiz. Juda ham zo'r ko'rsatuv bugun kunda. Trenddagi ko'rsatuv. Rahmat. Haqiqatan ham biz trenddamiz va mana shu trenddagi ko'rsatuv ijodkorlariga, ishtirokchilarga va hozir bizni ekran orqali tomosha qilayotgan yurtdoshlarimizga yangi yil tilaklaringiz. Albatta, ushbu ishtirokchilarga omad tilayman. Bu joygacha yetib kelgan ikkala ishtirokchi o'z-o'zidan kelib qolmagan, haqiqatda talant bolalar. Ularga omad tilayman. Shu ishtiroki bilan chiqish qilgan boshqa ishtirokchilarga ham hammalariga omad, kelgusidagi ishlariga, ijodlariga omad tilayman. Xalqimizga ham kirib kelayotgan yangi yil muborak bo'lsin. Katta rahmat Mirjalol, yaxshi niyatlaringiz o'zingizga ham hamroq bo'lsin. Sizni X Factorda ko'rganimizdan mamnunmiz. Katta rahmat. Men esa Lola sizga murojaat qilmoqchiman. Garchi hozirgi fikrlaringiz so'nggi natijaga zarracha ta'sir ko'rsata olmasa-da, baribir bizga qiziq. Nima uchun? Biz bu haqda eshitganmiz-ku, lekin bugun super final va super finalda bir qanaqadir boshqacha fikrlar ham paydo bo'lgan bo'lishi mumkin. Nima uchun aynan bugun sizni shogirdingiz Xayriniso Akbarova X Factor shousining ilk mavsumi g'olibiga aylanish kerak deb o'ylaysiz? Assalomu alaykum barchaga. Добрый вечер, дорогие наши телезрители, наши уважаемые наставники. Как настроение? Кайфиятларингиз яхшими, Равшан ака? Я пользуюсь случаем, барчаны кирип келетган yangi yil bilan chin dildan tabriklayman. Sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar, hamma niyatingizga yetinglar. Va hammaga bugun yaxshi kayfiyat tilab qolaman. Rahmat. Возвращаясь к нашему вопросу, я думаю, что мне не нужно говорить много слов, поскольку Хайринисо уже доказала и показала всем, почему именно она сегодня в финале и почему она достойна победы в этом проекте. Эта девочка прошла такой красивый путь на нашем проекте. Она подарила нам столько красивых номеров, невероятных песен, таких глубоких, душевных, ярких, незабываемых. Это невероятный рост. Эта девочка за эти два месяца выросла. И сегодня она действительно сверкает, как настоящая звезда. К тому же ей всего 18 лет, она такая молодая. А молодым нужно давать дорогу, поддерживать их и направлять. Поэтому я думаю, что X-Factor станет для нее хорошим стартом и трамплином в большое плавание нашего шоу-бизнеса и искусства. В первую очередь, потому что Хайринисо доказала всем, что она и есть искусство. Хайринисо, удачи тебе. Пусть сегодня победит сильнейший, лучший. И пусть случится так, как должно быть. Ибрагим, я желаю вам удачи. И Джавлону в том числе, конечно же. Я обрела новую семью в проекте. Очень хороших людей, с которыми я общаюсь, провожу время, делюсь. Это совершенно другой уровень. Вы понимаете, сейчас вообще речь не идет о победе. У меня сейчас настолько чувство полета. Я в первый раз познакомилась с Хайринисо в тренировочном лагере. Это мудрая. Это очень такая глубокая. В ней такая мощь, такая сила. И в ее года, то, что она творит, то, что она делает, а то ли еще будет. Хайринисо юца керек деп билеймин ман. Джавлон, Джавлон ака, акам сиз экен. Инди билмадим шуни ойлайман да. Баарыбир ишлейотган ишлари ва кылыйотган репетициялары ошолардан келип чыккан кол деп. Очень нравится, когда она улыбается. Она какая-то другая. И вот ей 18, но когда она перевоплощается и поет, это, конечно же, мастерство. В свои 18 лет это надо отдать должное, это надо отдать дань, как не все артисты уже состоявшиеся могут.
100% bir vau deb hayron qolgan joyim mana shu finalga o'tish bosqichida eng oxirida kuylagan qo'shig'i. Shunaqa qo'shuvni ichiga emotsiyaga kirilib kirib ketdi qo'shuvni. Odamlar turadi-yu maskalar har bittasini yuziga qarab baqirib turibdi-yu, tushundingizmi? Bir o'zini ichidagi o'sha joyida qoyil qoldim Xayrimisoga to'g'risi. Ko'rinishidan balkim jiddiy ko'rinar-u, lekin quvnoq yaxshi qiz, samimiy qiz. Xayrimisoga tushuna xohlayapman. Birinchidan qiz bola hali yosh. Keyin shu paytgacha bosib kelgan qadamlarini agar analiz qiladigan bo'lsak, yoshiga nisbatan juda yaxshi ko'rsatkichlarni ko'rsatgandek sahnada. Она очень талантливая. В прямом смысле разносторонний исполнитель. Я ей сказала: "Если вдруг мы с тобой окажемся на финале, я в микрофон скажу: "Хайри, я с тобой не буду конкурировать, забирай место вот достойно, потому что она очень классный человек". У меня такие просто сейчас люди, такие прекрасные фанаты, если можно так сказать, которые мне такие вещи приятные пишут, мне так приятно. Я бы вот так вот всех взяла бы, всех так обняла бы. Я всех люблю, я люблю X-Factor. А X-Factor любит меня. Barchamiz bugun butun boshli mavsumning eng muhim xabarini intizorlik bilan kutyapmiz. Natijalarni bilishimiz qoldi xolos. Men esa Jasmin sizga murojaat qilmoqchiman. Aynan sizni qo'l ostingizdagi ushbu yigit g'oliblikka da'vogarlik qilish uchun birozgina muxlislarning mehri, muhabbati yetishmadi. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham biz usiz X faktorni tasavvur qila olmaymiz. So'z sizga. Avvalambor assalomu alaykum X Factorning muxlislari. Sizlarni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Hammaga kirib kelayotgan yangi yil muborak bo'lsin deymiz va hozirgi sahnaga chiqadigan ijodkorimiz Shohruxxon Halimxonov bugun sizlarga juda ham chiroyli kayfiyat ulashish uchun sahnaga chiqadilar. Marhamat, Shohruxxon Halimxonov. Shohruxxon Halimxonov. Tio sola more che io te forse stiamo insieme solo qualche istante. Sì, ti stiamo ad ascoltare il cielo al finestra, questo mondo che si sveglia la notte, già così lontana, già lontana. Guarda questa Oh,
Xolixon Xalimxonov. X Factor shousining ilk mavsumidagi finalchimiz, eng sevimli ishtirokchilarimizdan biri. Shohruxon, yaxshimisiz? Hafta qanday o'tdi? Shukr, zo'r. X Factorsiz. Normal. Yaxshi. Yashasa bo'lar ekanmi, demak? Ha, bo'ladi. Yangi yil arafasida qanday niyatlar qildingiz? To'g'risi, hozir shu paytgacha meni poddershiya qilgan ustozlarimga, hammasiga rahmat aytmoqchi edim. Shuni aytsam, X Factor organizatorlarga, prodyuserlarga hammaga kattakon rahmat va meni shu loyihada qatnashishimga sababchi bo'lgan Milena Badmusayeva ustozimga ham kattakon rahmat aytaman. Har doim menga motivatsiya berib, meni bor kuchlar bilan qo'llab-quvvatlab keldilar va meni 3 yildan beri ustozlik qilib kelayotgan, menga ustozlik qilib kelayotgan Laziz Halimov ustozimga kattakon rahmat aytaman. Meni har bitta ashulamni detallargacha ishlab o'rgatdilar. Kattakon rahmat aytaman. Shu loyihada meni Jasmina jonim opam oxirigacha, so'nggi nafasimgacha turib berdilar shu yerda. Kattakon rahmat aytaman sizga ham. Ilohim har doim sog' yuring. Rahmat. So'nggi nafasingizgacha demang, hali uzoq yillar davomida nafas olib, qo'shiqlar kuylab, muxlislarni xursand qilishingiz kerak. Savolga javob nima bo'ldi, Shohruxxon? O'zini biz so'raganimiz sizdami? Esimda. Xudo xolasa, bu X Factor'da asli yutish ham muhim emas. Asosiysi X Factor'dan keyin qilinadigan harakatda hammasi. Harakat qilmasangiz, yuraverasiz. Agar harakat qilsangiz, Xudo xolasa, hammasi zo'r bo'ladi. Va o'sha aytganimdek, dunyo miqyosiga chiqishga harakat qilaman. Ulkan niyatlarni Shohruxxon o'z oldilariga qo'ydilar va bugun X Factor ilk mavsumining so'nggi jonli efiri va shu paytga qadar har efirda aynan bizni hakamlarimizni sharhlarini, fikrlarini eshitib kelgansiz. Bugun sizga shunday imkoniyat beraman. Qaysi hakamimizni so'zlarini eshitmoqchisiz? Jurilarimiz har doim boshidan to'g'ri qaror qilib kelishdi. Hammalarga rahmat aytaman. Ibrohim akada birinchi bo'lib fikr eshitdi, xolayman. Ibrohim, sizning fikringiz qiziq ekan. Keskin burilish. Bunaqasini kutmagan edim. Hammaga assalomu alaykum, hammaga bayramona kayfiyat. Kirib kelayotgan yangi yil barchaga baxt omad olib kelsin. Shohruxxon, men sahna ortida ham fikrimni bildirdim. Juda ham ko'p gaplashdik. Kelajak nasib bo'lsa zo'r. Ustoz shu yergacha olib keldi. Bu eng katta plus. Jasminni mehnatini alohida ta'kidlaymiz va siz bilan bevosita mehnat qilayotgan ustozlaringizni ham tabriklaymiz. Shunaqa ham xohlamas edimki, mana shu bugungi chiqishingiz X Factor'da oxirgisi bo'lishini, lekin bu oxirgi efir. Bitta gap aytaman. Bu chiqish bilan yorib tashadingiz. Rahmat. Xudo xolisa har doim. Mana shu gaplaringizni eshitishni istaydi ishtirokchilarimiz, Ibrohim. Yorib tashadingiz degan gaplaringizni. Rahmat Shohruxxon sizga. Siz bilan xayrlashmaymiz, chunki hali efirimiz mobaynida biz Shohruxxon bilan albatta ko'rishamiz. Rahmat hammaga. Azizlar, bu oqshom unutilmas, o'ziga xos va betakror bo'lishi aniq va loyiha bosh hamkori O'zbekiston Respublikasi Turizm qo'mitasi bilan birgalikda har bir lahzadan ilhomlaning. Biz birozdan so'ng yana efirga qaytamiz va sevimli ishtirokchilaringizni go'zal taronalardan bahramand bo'lishni istasangiz, yulduzli san'atkorlarimizning chiroyli taronalarini tinglashni xohlasangiz, siz ham efirga qayting, chunki bu oqshom syurprizlarsiz o'tmaydi. Buni sizlarga aniq va'da beraman. Demak, qisqa tanaffusdan so'ng sizlarni yana ushbu manzilda kutib qolaman. Ko'rishguncha. Bu
Biz yana X Factor'ga qaytdik. Bu mavsumning eng muhim jonli efiri. Va g'alabaga munosib deb kimni topgan bo'lsangiz, biz bugun bilib olamiz. Xo'sh, bu Javlon Sapayevmi yoki Xayriniso Akbarovami? Siz o'z ovozlaringizni berib, tanlovingizni amalga oshirdingiz. Biz ham sizni ovozlaringizni hisoblashga kirishdik va X Factor shousining ilk mavsumining g'olibi kim bo'lishini efir so'ngida ma'lum qilamiz. Yuragingiz bilan tanlang va musiqadan zavqlaning. Qolganini esa namoyish hamkori Procter & Gamble'ga qo'yib bering. Sifat eng yaxshi iqtisod. Men esa hozir sahnamizga ajoyib bir ijodkorni, o'ziga xos bir insonni taklif etmoqchiman. Garchi u jonli efirlarimizgacha yetib bormagan bo'lsa-da, o'zining quvnoq xarakteri va jo'shqin energetikasi bilan ko'pchilikning e'tiboriga sazovor bo'ldi. Demak, qarshi oling, tomoshabinlarni yodida qolib, X Factor'dagi chiqishini Instagram'da 15 milliondan ziyod insonlar tomosha qilgan ijodkor Abdukamol Nabiyev. Ночинку Снегурочку ведет. Что за сказка в Новый год нас ждет? Новый X-фактор, новый сказочная радость всем он принесет. Новый X-фактор в Новый год сказочная радость всем он принесет. Нарядится елочка и праздник взрослых и ребят. X-фактор будет ждать много новых звезд. X-фактор любит весь честной народ. Новый X-фактор в новый Новый год сказочные радости всем нам принесет. Новый X-фактор в новый Новый год сказочные радости всем нам принесет. Нарядится елочка в новый свой народ. Новый год наш общий праздник взрослых и ребят. Новый год, Новый год. Новый X-фактор всех нас снова ждет. Пусть радуются все! С Новым годом! Abdukamol Nabiyev X Factor shousi sahnasida. Abdukamol aka, sizni bunday jasoratingiz va qo'shiq kuylashga bo'lgan ishtiyoqingiz faxrlanishga arziydi. Va X Factor shousining to'laqonli ishtirokchi sifatida o'zingizni his qilishni istaysizmi? Albatta. Unday bo'lsa, bizni hakamlarimizning fikrlarini eshitishga majbursiz. Eshitamizmi? Mayli, bo'lmasa, boshladik. Ibrohimjon, har doimgidek sizdan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bo'ldi, boshqa ishlarni deyolmayman. Kamol aka, har doim bizani xursand qilgansiz. Har doim bizani kayfiyatimizni ko'targansiz. Bugun ham xuddi shu ishni a'lo darajada uddalay oldingiz. Menimcha zal ham mazza qildi, to'g'rimi? Kruta, zo'r. Navshan aka. Hop, avvalambor assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Boringlarga shukr. Nilufar, bu komanda mamadan Jasminani komandasi mana publika bo'ladi. Rahmat. Nilufar, siz serqirra ijodkorsiz, suxandonsiz. Men xohlardim ham rus tilida, ham ingliz tilida shu gapni butun dunyo xalq eshitsin.
2024 yıl X Factor şovusunun niyeti bütün dünyada tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. O'zbekiston tinchlik tarafdori. Yangi yil muborak bo'lsin. Mani imtihon qilyaptilarmi? Ravshan aka. Aha. Abdukamol akam chiqishlari haqida hech narsa demaysizmi? Bu Abdukamol serqirra ijodkor, xudo xolasa xalqimizni juda ham ko'p xursand qiladi. Ijodiy omad tilayman. Qor bobo, sovg'a bormi? Hamisha bor. Soat endi X Factor shousini bo'lishi bilan mo'jiza yuz beradi. Biz X Factor shousini qor bobo sifatida sizni bilardik-da, Ravshan aka. Rahmat. Lola. Abdukamol aka. Вы забыли сказать: «Здравствуйте, моя священная публика!» Вы помните? Всегда буду помнить. «Здравствуй, священная публика!» Сегодня вам не нужен стульчик и вас. Стоечка. «Кадрли, ваджидаям керакли, мухлислар, менсессас хечким эмасман, сызге рахмат!» На этом, в принципе, можно и закончить уже. Абдукамол аке, я поздравляю вас с наступающим Новым годом! Спасибо! Рахмат! Баракетопина! Жасмин! Абдукамол аке, сізі біргіне шықшыз, хаман есте қойан. X-Factor, мен сені мухлисыңман. X-Factor, мен сені ошығыңман. X-Factor, мен сені юлдузыңман. X-Factor, да мен албатта ғолып боламан. Qarang-da, haqiqatdan hamiyatlarga erishdilar. X Factor super finalida aynan bugun ishtirok etyaptilar Kamol aka. Abdukamol aka, sizga hamisha omad tilaymiz. Siz haqiqiy X Factorsiz. Hamisha bizani baxtimizga, muxlislaringizni baxtiga sog' omon bo'lib yuring. Sizni juda ham hurmat qilamiz. Rahmat, alhamdulillah. Hammalarni men ham yaxshi ko'raman. Всем желаю только счастья и здоровья. Abdukamol Nabiyev X Factor show sahnasida edi va siz bugun aynan qorbobo obrazida ekansiz. Keling yaqinroq Abdukamol aka, men sizni yeb qo'ymayman. Ravshan aka undan oldin menga tarjima qilishni yukladilar. Keling birgalikda endi siz qorbobosiz-ku. Men esa sizni qor qizingiz bo'laman. Demak, 2024-yilda butun dunyoda tinchlik va do'stlik hukm sursin dedingiz-a. Pusht 2024 году во всём мире царят мир и благополучие. Ингилис тілісіям керемеді. May peace and friendship reign in the world in 2024. This is the aim of X Factor. Башқасы йомы, Рушин аке? Имтиханыңыздан өттіңмі? Ең қатты чыралы гәп шу. Рахмат сізге. Абдукамол аке, сізге хам рахмат. Яңғы еліңіз мүбарак болсын. Ана. Happy New Year, Merry Christmas. Qolganimcha eslab yuraman, rahmat. Abdukamol Nabiyev edilar X Factor show sahnasida. Azizlar, men esa ayni damda sizlarga X Factor shousining ikkinchi mavsumiga kasting jarayonlari avj pallasida ekanligini eslatib qo'ymoqchiman. Va siz ham qo'shiq kuylashni istasangiz va siz kuylagan qo'shiqni boshqalar eshitishni istasangiz, u holda bizning rasmiy sahifamiz Instagramdagi X Factor o'zga tashib yuring va u yerdagi profil shapkasidagi so'rovnomani to'ldiring. Ko'pchilik yozishyapti, so'rashyapti, qanday kastingda ishtirok etsam bo'ladi deb. Demak, bizning rasmiy Instagramdagi sahifamiz X Factor o'zga tashrif buyurishingiz kerak bo'ladi va profil shapkasidagi so'rovnomani to'ldirishingiz kerak bo'ladi. Mana shunaqa shartlar. Men esa ayni damda hakamlarimiz bilan ozgina suhbat qurmoqchiman. Maylimi, yaqinroq borsam oldingizga ko'zlaringizni ko'rmoqchiman. Ibrohim Ahmed, siz ko'zlaringizni uzoqdan ham ko'raman, mayli. Ozgina shlyapangiz bilan yopib turasiz-ku. Сейчас то, что вы не делали каждый эфир, забывали. Вот сейчас самое время. Ko'rinishingizga gap yo'q. Rahmat. O'ylayapsizki, hozir sizga anonim deydi, qanaqadir hujum bo'ladi, shuning uchun oldindan bartaraf qilish uchun yumshatyapsiz vaziyatni. Chunki Nilufar bilan biz yumshoq gaplasha olmaymiz-da. Xavotir olmang, xavotir olmang, Ibrohim. Lekin ko'rinish zo'r, har doim zo'r bo'lgan. Rahmat. Biroq yemoq yo'q. Nima deysiz endi, qari bilgan par bilmas deyishadi Ibrohimjon.
Men aslida sizlardan boshqa narsani so'ramoqchi edim, hurmatli hakamlar. Har holda yangi yil arafasida uchrashyapmiz. Yangi yil esa bu mo'jizaviy bayram. Biz hammamiz yoshimiz nechida bo'lishdan qat'iy nazar mo'jizalarga ishonamiz. Yangi yildan qandaydir bir yaxshiliklarni, yangiliklarni kutamiz. To'g'risini aytinglar. Yangi yilga Qorbobodan nima so'radinglar? Keling, jasmin sizlar birinchi. Ha, eng kichkinasi deysiz-da, hali ham Qorboboga ishonadigan hakamlarimizdan biri. Tinchlik, xotirjamlik, sog'lik, salomatlik so'rayman. Va qancha pul so'radingiz oxirida? Pul do'sting uchun zahar ich. Yo, kola ich, Coca-Cola ich, lekin boshqasini so'rama. Coca-Cola. Coca-Cola. Xo'sh, jasmin siz ayting. Mana Qorbobodan nima so'radingiz ayting. Men o'shandan kelib hozir nima deyishni bilmay turibman-da. Yangi yilda avvalambor butun O'zbekistonimiz xonadonlariga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilab qolaman. Sevgi, muhabbat hamisha, hamisha xonadoningizda eng xursandchilik, baxtli kunlar bo'lsin. Va albatta o'zimga esa rozovi kabrolet so'radim. Bravo. Zo'r. Men ham kabrolet so'rayman, faqat rozovi emas, to'm desini dedim. Ha, to'q ko'k rangli kabrioleti. To'q ko'k rangli kabrioleti. Zo'r yarashadi hozirgi obrazingizga. Mola, siz qora kabriolet so'ramadingizmi? Вы знаете, Нилюфар, а я реалист. Поэтому я не жду Дед Мороза раз в году. У меня есть свой... он, конечно, не дедушка, но он исполняет все мои желания. И он всегда со мной рядом. Моя правая рука, моя твердая спина, мой любимый супруг. И я уже попросила у него... Да, я говорю, ты знаешь, что-то вот как-то хочется куда-то на моря, на солнышке погреться. Мы так хорошо поработали в этом году. Мы такой шикарный сезон отработали. Мы таких звезд зажгли. Мы такие классные номера сделали. Я думаю, мы заслужили. Так что мой подарок уже стоит под елочкой. И после эфира мы уже будем сразу получать подарки. Где-нибудь греться на солнышке и пить вкусные коктейли. Яша, энг асосиси янги илда хамамыз на арзуларымыз, ниятларымыз ушарсын деп. Niyat qilamiz va sizlarni xursand qilishdan va albatta yulduzli san'atkorlarimizni chiqishlari bilan dasturimizni bezatishda davom etamiz. Qarshi olasiz X Factor Show sahnasida Via Marakan guruhi. Marakanda bari-bari boshqacha you're
Rahmat kattakon sizlarga. Albatta, eng zo'r X Factor boshlovchilari. Bitta qarsa kelib bo'lsin sizlarga. Viya Marakand. Faqat boshlovchilari ulamas menman, Rashid. Ha, hakamlar. Uzr. Sizga men boshlayman, men. Sizga har doim 10 ball, bilasiz. Va albatta, shu yerda o'tirgan muxlislarga, mana bu yerda o'tirgan muxlislarga alohida tashakkur bildirib qolamiz. Chunki sizlar bo'lmaganingizda bunaqa X Factor chiroyli o'tmas edi deb o'ylayman. A bilasizmi, bizni ekran ortida qanchadan qancha insonlar tomosha qilishadi shu kunga qadar va aynan ular o'zlari sevgan ishtirokchilari uchun ovozlarni berishdi. Bugun bizda ikkita super finalchi bor. Xuddi sizni guruhingiz kabi. Qaranglar, ular ham guruh tuzmasa bo'lar ekan-a, Xayrniso bilan Javlon. Xo'sh, bizni shouimiz haqida taassurotlaringizni bildik. Zo'r shou dedingiz. Endi yangi yil arafasida uchrashib turibmiz. Yangi yil arafasida hammaga beriladigan an'anaviy savol: qanday tilak qildingiz, niyat qildingiz va yangi yildan qanday mo'jizalarni kutyapsiz? Albatta, Xudo xolasa 2023 yilda juda ham katta yangilik bo'ldi. Ana endi 2024 yilda Xudo xolasa undan ham katta yangilik, Viya Marakand guruhida konsert berish. Oldin konsert berganmiz, ana endi Xudo xolasa 2024 yilda konsert berib, albatta zo'r qo'shiqlarni chiqarib, muxlislarimizga taqdim etmoqchimiz. Demak, 2023 yilda Viya Marakand guruhini tarkibi o'zgardi. Albatta. Ijod esa davom etyapti va biz sizlarga ulkan zafarlar yor bo'lishiga tilakdoshmiz. Rahmat kattakon barchalaringizni ko'rganimdan juda ham xursandman. Sizlarga faqat omad tilayman. Ishlamaga e'tibor bermasdan bosinglar. Sizlar eng zo'risizlar. Rahmat. Rahmat, sog' bo'linglar. Viya Marakand olqishlar bilan kuzatamiz. Shlyapali Ibrohimjon, yana sizni nishon ostiga olaman. Chunki hozir biz ishtirokchimizni o'ziga xos chiqishiga navbat berishimiz kerak, lekin xuddi Loladan so'raganimdek sizdan ham so'rashga majburman. Nima uchun aynan sizni shogirdingiz X Factor shousining mavsumining g'olibi bo'lish kerak deb o'ylaysiz? Men o'ylayman, mendan bu savol o'tib ketadi deb o'yladim-da. Yo'q, o'tib ketmaydi. Bor yo'g'i 2 nafar g'olibi. Super finalchimiz bor, g'olib esa bitta bo'ladi. Mana birinchi yangi yil bilan hammani tabriklayman. To'g'risini aytaman, Xayrniso ham, Javlon ham zo'r. Buni tan olish kerak. Shuning uchun bugun ular super finalda. Va nima uchun Javlon degan savolga oddiygina javob beraman. Javlon xalq uchun kuylayapti. Ovozini qo'llab-quvvatlashni ham xalq qilyapti. Xalqimiz qanchalik Javlon Sapayevni yaxshi ko'rishini esa biz aynan natijalar e'lon qilinganda bilamiz. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, Javlon Sapayev xalq uchun kuylashni, ularni xushnud etishda va ularga yaxshi pozitiv kayfiyat ulashishda davom etaveradi. Yomon qiynalib ketdim. Bo'taligimdan men o'zimni juda zo'r his qilyapman. Va juda xursandman. Shu yerdaligimdan, peshonam yashi yozilganidan, kim shu birinchi o'ringa loyiq inson deb topilsa, bu Xayrniso bo'lsin yoki men bo'lay, o'sha kim haqli deb o'sha belgilansa shu chempion bo'lsin. Народная любовь сегодня уже до проекта была у Джавлона. Вот, и это было видно невооруженным взглядом. Вот, на все просмотры наши, на страничках X-Factor, УС и FTV, да, видно, как набирает голоса Сапай Джавлон. Вот, его улыбка, его глаза, его пение душой и сердцем. Yurakdan kuylaydi har bir qo'shiqqa va professional yondashadi. Xorazmda legendaning qatori. Qancha aholi yashashini bilmadingmi? Tun Xorazm qo'zoq qotlamoqda shekilli. Xalqchil narsalarni olib chiqyapti. Ya'ni xalqqa yaqinroq narsani. Javlon o'zi sahnada emas, o'zi hayotda ham o'zi zajigalka bo'ladi. Yoqib yuboradi, to'g'risi. Kuchli tomoni shunda deb o'ylayman, davraga chiqib davrada xalqqa bemalol o'ynata oladi. Sahnada ham o'zini samimiy tutadi, har doim kulib turadi, bilasiz. Zaif tomoni o'zi uxlab qolishi.
Ko'pincha uxlab qolamiz. Он очень ленивый. Но я не вижу, что это минус. Мне кажется, это все-таки плюс. Сразу сука, мы кейса дотурамыза, да? Кечки пила, ты нахол? Шина кеген нам кеген. Окей, нахи на кейр питамыза, да, голда. Ушамимыз. Узбекистан X-Factor ва бутын Узбекистан Республикасы дэгі бара куалап бартып тұрган муфлистарым гэям. Ona hollarimiz, ota hollarimiz diye hep katta rahmatım aytaman. Sizlarni yaxshi ko'raman. Sizda 2023-yilning eng yaxshi qo'shiqchisi deya tan olinadimi yoki yo'qmi buni bugun aniq bilib olamiz. Men esa bugun juda bir ajralib turgan hakamimiz pushti ranglarda Qorbobodan pushti kibriyat so'ragan Jasmindan so'ramoqchiman. Hozir bizni sizning jamoangizdagi bir yigit bilan uchrashuv kutmoqda va bu mavsumda so'nggi marotaba ularni e'lon qilish imkoniyati hozir sizda bor. Jamoamdagi 3 ta yigitdan bir-biridan chiroyli, o'zgacha bolalar edi. Aynan hozirgi ishtirokchimiz mani eng sevimli ijodkorimdan biri, ya'ni Ulug'bek Hafizov sizlar uchun kuylaydi. Marhamat. Ulug'bek Hafizov. Oh,
X-Factor шоусы сахнасыда Ұлығбек Хафизов еді. Ұлығбек, сізні көрттіргенімізден жүдем құрсантымыз. Ва сіз білен сұхбатке ұтыштан алдын. Менде бір яңгелік бар, чүнкі сахна артады құлағымге бір гәп чәлінді. Мәлімі қаршы болмасаңыз, қазір шыны елан қылса. Дорогие друзья, уважаемые судьи, вы знаете, за кулисами я узнала очень интересную и неожиданную новость. Один из наших танцоров, которые сопровождали Ұлығбека Хафизова в этом номере, хочет сделать очень серьезное заявление. Роман, я права? Да. Ну и что же сейчас будет? Любимая, с первой же нашей встречи я сразу знал, что ты та единственная, с которой я хочу прожить всю свою жизнь. Я безумно благодарен тебе за все то, что мы пережили вместе, ведь этот путь привел нас сюда. Обещаю, что сделаю все возможное, чтобы ты была счастлива. А сейчас я хочу идти с тобой дальше, плечом к плечу и сердцем к сердцу. Согласна ли ты стать моей женой и сделать это вместе? Она сказала «да». Спасибо. Вот это да. Но можно будет попросить, чтобы очаровательная леди в микрофон сказала «да», потому что мы не услышали. Да, кольцо-то надеть надела, а вот... Да, я да, говорю «да». Она согласна. Худя, X-Factor так и «да, да, да, да». Спасибо да, вам. Да. Уважаемые судьи, помните, это уже не первое предложение на сцене X-Factor. Да, во время кастинга у нас уже был такой случай, и тогда тоже девушка ответила «да». Мы очень надеемся, что эти молодые люди счастливы, и очень желаем Роману, его возлюбленной, тоже, конечно же, обрести семейное счастье, быть одной очень из красивых и счастливых семей нашей страны. Біз есі Ұлығбек Хафизовке қайтамыз. Ұлығбек, яқшымысыз? Түзікмісіз? X-Factor сіз хайуат қандай болыпты? Микрофонға кәпірі, ғамы ешісін. Яқшы, әулім бар, ассаламу алейкум, ғамаларызге. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, жүрелеріміз. Дойыма соқ саламат бұсылы. Жасмин опа, сізге алоқыды рахмат келгеніз үшін. Рахмат ғамаге, Аллахке шүкір, ғамаз жойды, зор. Янем, өз үстімізді ішіліп, Құда қаласы, X-Factor-дан кейінгі хайотты өз үстімізді ішіліп, яңы қошығылы сізді ғазір баш көтіреміз. Құда қаласы, тез күнді өзіміздің сауының қошығымыз шығады, яңы қошығымыз. Нәсіп өсі? Зор, зор. Тоқта мән кечем, мен есі қакемлерімізден сұрам ақшымен, бұтын дүнияге машғур болген Бачелінің таранасыны өзіге қас бір талқынды жүрәтілер. Ұлығбек, яқтымы сізлерге? Гәпірің, Ибрахим, гәпірің. Маза қылдым, қама маза қылды. Зор. Бачеллинің қошығыны бұнаға көрінішті. Әгер де шу шықшы салы бақылыр ақылғанымызды, мысал үшін, ман қазы етеуіне көрдім. Бұтын қазыр МДХ дәвләтләрі дейміз мұ, екі көпіләп жайларды «Слово пацана» деген сериал жүдем әвжі алды. Құнды ұшаны көргендей болдым қазыр. Біз трендлерден қалышмаймыз көйбірақ қамын. Құнды ұ Зор, худді шы сәлі сұратке алым мәген сериясыны көргендей болдым. Гәп ең. Рахмат, Лола. Рахмат. Это было лучшее прочтение. Просто за чувство юмора нашим режиссерам отдельные аплодисменты. Это было нереально. Это было очень смешно. Вы подарили нам не только прекрасное исполнение, но и отличное настроение. Это было очень круто. Рахмат. Жасмин. Ijrodayam ancha o'sish bor, boshlarda falsetlar bilan boshladingiz, keyin o'z ovozingizda ancha ovozlar dam olib o'ziga kelib, nervlar ketib, ovozlar pishgan holda bugun ijro etdingiz. Ijro gap bo'lishi mumkin emas, hattoki o'sha aytganingizdan ham ko'ra bugun juda ham chiroyli etdingiz. Siz bilan faxrlanaman, har doim sizga omad tilayman. Bundan keyingi hayotingizda eng yaxshi tilaklarim faqat siz uchun bo'ladi. Olg'a. Rahmat. Раушан әке, Ұлығбекті бүгінгі чықшы, сізді анық яштығызды есіләтті. Рахмат, хақиқатан, яштығымды шынақы егетідім. Шынақы кейімлерді үрәрдіз. Опа, тұры. Лекен, қартам олама, Ұлығбекті X-Factor шоусыздан, башыдан башылап,
juda katta olqishlar olib kelyapti. Ulug'bekni kelajagi porloq san'atkor bo'ladi. Har tomonlama. Men faqat omad tilayman. Bugungi ijrolar ham zo'r. Men raqs Ibrohim aytganlardek ort fonga gap yo'q. Rejissor shunaqa rapid ishlabdi. Haqiqatan bir holatga kirib ketdik. Men 100 ball qo'ydim, 100 ball. Rahmat. Hakamlarimiz ham shu rapidlarni qaytarishga harakat qilishdi. Rahmat sizlarga kattakon. Ulug'bek Hafizovni esa olqishlar bilan kuzatib qolamiz. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Muhtaram tomoshabinlar, bizda esa syurprizlar hali tugagani yo'q. Zero aynan hozir har birimizda X Factor shousining sahna ortida nimalar ro'y berganligini bilib olish imkoniyati mavjud va ishtirokchilarimiz jonli efirlarga qadar X Factor shousida kim g'olib bo'ladi deb o'ylashgan edi. Hozir bu haqda bilib olamiz, tomosha qiling. X Factor ilk mavsumining 20 nafar eng zo'r, eng suyukli eng iste'dodlilari faqat bir nafarigina g'oliblik baxtiga muyassar bo'ladi. Avvalambor Allohdan hammasi bo'krishayt deya Alloh aytgan bo'ladi, hammaga omad. Yomana. Zantalo bu. Mana Ulug'jon. Ali. O'rtoqlar, hamma eshitsin. Shunaqa talab bo'ldiki, kim qaysi ishtirokchiga ovoz bersa, mana mashu do'stkiga kelib qistirib, o'zini ovozini kim yutganligini bildirib ketishi mumkin. Marhama. По нашему основалам вы стопудово будете первой. Спасибо. Вторые будут у нас импульс стопудово. Ну тут же фанатов много. Мы с армией не можем соревноваться. Девочки, сори. Кани. Сапая. Я по-русски говорю, но не понимаю. Хотела сделать иначе. Я понимаю. Хайрана-са. Спасибо. Дура. Че, я что ли? Да. Ну хорошо. Изиро отовалла ма олаб ямбусек. Мен синим изиро сеге маза кылдым. Ай, Рахман. Так. Она классно поет. Сапаев. Ульпаты. Импульс. Семь. Димаш. Ну, давайте я пою. Так. Мой любимый друг, однокурсник. Ой, блин. Кокс, я тебя люблю. Ну, конечно, тебя тоже не забуду. Хайри, ты на себе вилручок? Ахмар. Вот это. Этот у нас Витерс. Извините, без обид, я ставлю тебя на первое место. Дождались. Учинчором, да? Хайри Нисо. Да, Димаш. Ulug'bek. Я. Davron O'tkir. Ishtirokchilarning fikricha, u kim bo'lishi mumkin? На первом месте Davron. У нас Айрин Су. Haqiqat qaror topadigan onlarga ham oz fursat qoldi. Hozir esa kutib oling, sahnada X Factor birinchi mavsumining 11 nafar eng kuchli ishtirokchilari hamda ularning murabbiylari. Yulduzlar sarek, koinot sarek,
Timur, yangi ajdod o'zbegim. Izlaringdan yurgan yoshlar, buyuklarni avlodi. Iste'doding bo'ldi tanqob, tanqobursan o'zbegim. Ko'rsat iqtidoringni, ko'rsat iste'dodingni, ko'rsat butun dunyoga, butun olamga. Ko'rsat iqtidoringni, ko'rsat iste'dodingni, ko'rsat butun olamga, butun dunyoga. Bizni 11 nafar eng kuchli ishtirokchilarimiz va ularning murabbiylari X Factor shousining madhiyasi bilan va aziz tomoshabinlar, aytingchi, qanday qilib ularni sevmaslik mumkin, qanday qilib ularga mehringiz tushmasligi mumkin va bu nafaqat meni fikrim, butun O'zbekiston shunday fikrda va mana shu olqishlar sizlar uchun X Factor shousi ilk mavsumining ishtirokchilari. Rahmat sizlarga kattakon va unutmangki, siz har qanday davraning eng kutilgan va eng fayzli mehmonlarsiz. Aziz tomoshabinlar, agarda siz ham yangi yilni mana shunday fayzli, chiroyli davrada kutib olishni istasangiz, u holda sizlarga ajoyib bir taklifim bor. Aynan yangi yilni mo'jizaga, sehrga to'la bo'lgan bayramni tabiat qo'ynida, Green Hills Resorts maskanida nishonlang va ekranlaringizda ko'rib turgan raqamlar orqali joylarni bron qilsangiz bo'ladi va yangi yilni ajoyib atmosferada, sehr va muhabbatga to'la ajoyib chiroyli bir davrada o'tkazsangiz bo'ladi. Va men, bilasizmi, bir narsaga xursandman va nihoyat men ko'rsatuv boshida yo'qotib qo'ygan elflarimni topdim. Mana qarang, aynan namoyish bosh hamkori Coca-Cola tuhfalari bilan ular kelishdi. Rahmat sizlarga va bu sovg'alar, tuhfalar sizlar uchun, aynan sahna ortida ularni olsangiz bo'ladi. Katta rahmat. Aziz teletomoshabinlar, siz esa bizlardan uzoqlashmang, chunki tuhfalar, sovg'alar, syurprizlar bizda hali tugagani yo'q. Va reklama tanaffusidan so'ng siz Ziyana Bulatova va Davron Abdusalomov ijrosida ajoyib bir duet, qolaversa Shohruxxon Halimxonovdan go'zal tarona va Minor yigitlari ijrosida ham chiroyli qo'shiqlarni tinglasangiz bo'ladi. Demak, bunday zavqli onlarni o'tkazib yubormang. Bugun ko'rib turganingizdek bayramona kayfiyat hukm suryapti va X Factor shousi har doimgidek sizlarga eng zavqli onlarni taqdim etishga va'da beradi. Bizdan uzoqlashmang, reklama tanaffusidan so'ng sizlarni yana ushbu maskanda kutib qolaman. Yurt
Концертimizning asosiy vokal shousi sizlarni yana FCV'da qarshilaydi. Bu birinchi mavsumning hal qiluvchi oqshomi va bugun X Factor o'z qahramonining 2023-yilning bosh ijrochisi maqomi va 100 million so'mlik mukofot egasining ismini e'lon qiladi. Ibrohim, aynan sizning jamoangizdagi hozir sahnaga chiqadigan ikki ishtirokchining chiqishi chamamda surprizga aylanadi. Az undan oldin aytdingiz-ku, bugun hal bo'ladi. Eng zo'ri. Shu gapni boshqa aytmasa bo'lmaydimi? Shunaqa mazam qochyapti-da, har gal shu gapni aytganingizda. Ano, yonib ketyapman. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham. Super ijrochilar bular men uchun. Har ikkisi ham, har ikkisini juda ham yaxshi ko'raman, qadrliman. Va bular bugun super kayfiyat taqdim etishadi. Chunki bugun bayram, bayramona kayfiyat, hammasi yuqori notada bo'lish kerak. X Factor desa bunday bo'lmaslikni iloji ham yo'q. Va e'lon qilaymi? Hop. Davron va Diana. Yo'q, esdan chiqmadi, familiyani qidirayotdim. Diana Bulatova. Davron Abdusalomov va bizda hamma erkaklar kashuloklarni tayyorlaymiz. Qizlar, sizlar uchun zo'r nomer bo'ladi. Haligi plin bormi? Bor, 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 bor dedi-yu, xuddi shunaqasiga. Тебя я полюбил, замуж идти ты за меня. Ты посмотри, как я хороша. Лучше меня ты не найдешь. Лучше меня ты не найдешь. Деньги есть, есть. Деньги есть. Что, что? У тебя много их. Хватит нам на двоих. Деньги есть, выйду я. Ах ты, козочка моя. Мы купим нам вход, заведем в лоб. Будем есть каждый день. Главное с тобой мы заживем. Деньги считать мне. В шелках буду я щеголять, станем мы жить в горе не знать. В шелках буду я щеголять, а деньги есть? Есть, есть. А деньги есть? Да, есть. У тебя много их, хватит нам на двоих. Деньги есть, выйду я. Ах, ты, девчоночка моя. Эппа! Мое счастье, мое жить без тебя я не могу. Будем с тобой славно жить, в гости ходить, деньги копить. Будем с тобой славно жить, в гости ходить, деньги копить. Деньги есть? Есть, есть. А деньги есть? Есть, есть. У тебя много их, хватит нам на двоих. Деньги есть, выйду я. Ах, ты, девчоночка моя. Есть, есть. А деньги есть? Да, есть. У тебя много их. Хватит нам на двоих. Деньги есть, выйду я. Ах, девчоночка моя. Деньги есть? Есть, есть. Деньги есть? Есть, есть. У тебя много их. Хватит нам на двоих. Деньги есть, выйду я. Ах, ты, козочка моя.
Диана Булатова хамда Давран Абдусаломов. Birinchi hafta o'tib sizlarni yana X Factor sahnasida ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Rahmat. Taassurotlar qanday? Как впечатления, Диан? Аж горло пересохло. Ну, когда выходите на сцену и понимаете, что сейчас вас будут оценивать, совсем другое ощущение. А когда вы выходите просто, чтобы испытать удовольствие и порадовать всех, я думаю, это совсем другое, правильно? Что вы загадали себе на Новый год? Что вы загадали себе на Новый год? Янги Ильгина Малярна, не открыл Дингис. Янги Ильда, Янги Авало, Хамаге Бахт, Хонадона Гетинш, Лихотер Джамли, Бимор Ларамс Гешфот Алимс. Рахмат. Диана, вы? А я хочу клип и новую песню. Поэтому, да, деньги есть. И не просто. Деньги же есть. Надоело есть. Деньги же есть. Есть, есть. Mana shunaqa bizni samimiy va quvnoq ishtirokchilarimiz Davron Abdusalomov hamda Diana Bulatova. Qarsaklaringiz bo'lsin ularga. Aziz do'stlar, bilasizmi, men X Factor'ni yana nimasi uchun yaxshi ko'raman? Betakror va samimiy atmosferasi uchun. Boisi bu yerda har bir ishtirokchining o'z o'rni bor va har bir inson bu yerda qadrlanadi. Sen juda sevaman balki men shunga Seni shunga Ana endi avji qani Shuni senga Balki bordir seni yoring Yig'lar qalbing qo'shiqlarni kuylaysiz o'zi. Endi ko'p qo'shiqlarni tinglang. Yo'q, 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 opera emas. Yo'q, opera emas. Bu opera emas. Bitta qo'shiqni ko'p ruscha, hindcha bitta ashula bor edi. Ha, eshitamiz. Davay. Hom tere bina obere gene hisakete tere bina kya vajud mera. Yo. Ещё, ещё. Ещё. А, давай. Кёнкитум хи-хо, битум хи-хо, зендеги абтум хи-хо, чанам хи, мере дэд хи, мере яшики абтум хи-хо. Чужой давай, чушим кирид. Ha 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 ha!
qo'shib xayol bilan yurgan qiz o'shali senmi Nargiz baxting bolish boshingda ay uxlaydi qoshingda osmonlarda yurgan qiz 18 ga kirgan qiz o'shali senmi Nargiz X-Factor'ga Ruschasiga aytganda X-Factor'ga polyupomu yorib kiraman degan siz bo'lasiz. Fonogramma ham tugadi. Bu kerak ham yo'q edi o'zi sizga. Yorib tashadingiz. Яни я, когда я на сцене. Да. Меня уже не остановить. Легин. Вот лет вардис. X-Factor, мен сені мухлисиман. X-Factor, мен сені овозиман. X-Factor, мен сені хушизиман. X-Factor, да мен албатта ғолып боламан. Хозыр қызларге Güller kerakmas, hozirgi qizlarga faqat dollar bo'lsa bas. Arabay, vay, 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 arabay, vay, shtir sabiray. Thank you. Thank you, Shin. Yeah, it's our win. Zor. Help you. Mana talant, mana X-Factor. Qo'shiq kuylash istagida bo'lgan va katta sahnada o'zini sinab ko'rishni orzu qiladiganlar uchun eshiklarimiz doimo ochiq. Yangi mavsumning yangi qahramonlari bilan uchrashimizga ham oz vaqt qoldi. Shunday ekan, bizning Instagramdagi rasmiy sahifamiz X-Factor o'zga obuna bo'ling va agarda siz ham X-Factor shousida ishtirok etishni istasangiz, profil shapkasidagi so'rovnomani to'ldiring. Ravshan aka, men esa sizga murojaat qilmoqchiman. Garchi muxlislarimiz bilan, xalq bilan bir jamoa bo'lib olgan bo'lsangizda, lekin aynan siz X-Factor shousida murabbiylik qilgan yigitlarni e'lon qilishni fursat yetdi. Xo'p, rahmat. O'zbekiston Respublikasi viloyatlarining ichida eng ko'p ishtirok etgan Buxorodan, Navoiydan juda ko'p ishtirokchilar qatnashdi. Xohlardim ki, keyingi 2024-yil ishtiroklari vodiy tomonlarida, Andijondan, vodiydan juda ham kam bo'ldi bu yil. Men xohlardim, bizni hay'at a'zolari ham xohlardikki, respublikamizda barcha viloyatlardan talantli kelib qatnashsa. Vaholanki bugun bizni meni guruhimda bo'lgan Minor guruhi muxlislari ham kam emas. Yurda ham zalda ham kam emas Minor guruhini. Buxoro deydimi? Qanaqa Ravshan aka? Buxoro Papish. Lola, Lola yaxshi aytar. Как называется? Buxoro Papish. Vay. Yapashmiz. Men navbatni hozir Minor guruhiga beramiz. Sizlarni olqishlaringlar bilan olqishlar bo'lsa. Samarqand, Toshkent, Buxoro
دوران ندیدم ای جانم لکزد افسوس که روی دوران ندیدم بیا بسر قالین مبافم سوی ما چپر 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 چایه قالین و سرخ و سفید برای یار من بافت قالین و سرخ و سفید برای یار من بافت خانومه خانوم سرکا کلاش و جانم جانمه جانم زلفی گفر با جانم خانومه خانوم دردش و مغز جانم جانمه جانم دردیگه در ما جانم نکردم چشمان سیاهی تو را من ندیدم زیلالی لبت هرگز بسه نکردم چشمان سیاهی تو را من ندیدم از من تو فهمیدی که مثلی با مستی پریدر افسوس که روی تو را ندیدم ای جانم لکزد افسوس که روی تو را ندیدم بیا بسر خالین مبافم سوی ما چپر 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 چای خالین و سرخ و سفید برای یار من بافت خالین و سرخ و سفید برای یار من بافت خانوم خانوم زرکا کلاش و جانوم خانوم خانوم دردش و مغز جانم جانمه جانمه زلفی گفر با جانمه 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 دردیگه در ما جانمه ای عشق Minor guruhi X Factor shousi sahnasida Elbek Asadbek Usmon yaxshimi sizlar? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qanday bo'lyapti? Assalomu alaykum. Zo'r? Zo'r bo'lyaptimi? Yaxshi. Har doim zo'r bo'lsin. Va avvalgi ishtirokchilardan so'ragandik, sizlardan ham so'rayman. Yangi yilga qanday rejalar qildingiz? Va ushbu rejalar orasida birgalikda sahnalarda chiqishlar ham bormi? Avvalambor assalomu alaykum deymiz, hurmatli mehmonlar, yurtdoshlar. Hammaga rahmat, qo'llab-quvvatlaganlaringiz uchun men juda ham xursandman. Yana bir bor shu X Factor sahnasiga chiqqanimizdan. Xudo xolasa yangi yilda juda ko'p yangiliklar bo'ladi, inshaalloh. Minor guruhidan yangiliklarni zo'rini kutib qolinglar. Hozircha bu sir. Sirlarni fosh qilmaymiz, mayli. Eng asosiysi, nimaki niyat qilgan bo'lsangiz, ularni bari ro'yobga chiqishiga tilakdoshmiz va X Factor sahnasiga qaytish qanday bo'lar ekan? Juda ham boshqacha. Men yana shu sahnaga kelganda yana bir bor aytaman, juda ham xursand bo'ldim. Mana ustozlarimizni ko'rib, shuncha mehribon insonlarni ko'rib, men juda ham to'g'risi hayajondaman. Bir narsani so'ramoqchiman. Nima uchun Usmon bilan Asadbek doimo jim turishadi? Elbek? Bilmadim. Yo'q. Sizlarga ruxsat berishmaydimi gapirishga? Biz gapirishga biroz hayajonlanamiz. Chiqib ketsanlar keyin gapiramiz. Ichinarli. Gala konsertga qadar hafta qanday o'tdi? Juda zo'r. Hech bo'lmasa hozir yigitlar javob berishadi degan ma'noda savol bergandim. Gapirishsin bo'layam. Kurki kiyib olgansan-da, buning kurki beramiz. Sovuq qotganmi, nimadir qimillamayapti-da. Elbek har doim ajralib turishni yaxshi ko'radi-yu. Bu yerda ham ajralib turibdi-da. Bolalar ham gapirishsin. Usmon bir eshitdinglar? Мальчики, улыбайтесь. Можно просто улыбаться. У вас такая красивая улыбка. Спасибо. А за вас все скажет Эльбек, да? Katta rahmat Minor guruhi yigitlariga. Hammaga kattakon rahmat. Kirib kelayotgan yangi muborak bo'lsin. Bu xonobate yana bir bor rahmat.
Aziz tomoshabinlar, bilasizmi, mendan eng ko'p so'raladigan savol qaysi? Aynan X Factor shousining jonli efirlari paytida sahna ortida nimalar bo'ladi, nimalar ro'y beradi? Demak, barcha savollaringizga javob topishning vaqti yetib keldi. Biz hozir sizlarni aynan sahna ortidagi jarayonlarni tomosha qilishga taklif etamiz. Kes motor. Yangi yilni X Factor bilan kutib oling. Большой сик, яхшы мастер аке. Ваш X Factor loyihasidan siz nima deb o'ylaysiz? Sizga qanaqa biror yaxshi emotsiyani, nima esdalik biror nima qoldimi deb o'zingiz fikringizni bildirsangiz X Factor loyihasi haqida. Конечно, juda ham katta kolossalni opit birinchi o'rinda. Потому что O'zbekistonda prямой efirda bunaqa vokalni shou ko'rsatuv bo'lishi bu birinchi marta tarixda. Bunaqa prямой efirda bunaqa shoular qilinmagan. И то, что я являюсь частью этого проекта, и то, что я один из первых, кто вообще, ну, кто сделал это, ну да, это меня радует. И, конечно же, опыт, то, что баба дорожала зашада. Бубзна, стилистларымызна, фонасы, яни гардеробны. О, здравствуйте, Дарья. Здравствуйте, добро как пожаловать. Как ваши дела? Спасибо, хорошо, как сами? Это вам подарок. Спасибо. Лолита Джон, вы для нас делаете образ. Скажите, это какой образ? Мы готовим эти образы предварительно для Хайри Нисо и Хайринисо Асбарова. Сложно одевать одновременно такое большое количество людей. Спасибо большое. Упашна Лишта, знак ПТС, режиссер Мизотранопс. Какие люди! Здравствуйте! Вы прямо во время репетиции! Ну, что у вас тут внутри? Кнопочки! Над всеми вами имею власть! Мне есть подарочки! Давайте! Да ладно! Опа. Ого! Прям сюда нам принеслись-то наконец-то! Равнее, равнее. Оу-хоу-хоу. Здравствуйте, Лена Джо. Ты мне принес хорошее поведение, надеюсь. И хорошее поведение, и хорошие подарки. Да ладно. Откроем. Да будешь. Отлично, есть. Еще разочек делаем, закрепляем. Ага. Biz sizlarga kadr ortidagi sirlarni fosh qildik va shubhasiz X Factorda kechgan boshqa damlarga aslo o'xshamaydigan 6 oylik hayotimiz endi hammamizni xotiramizda qoladi. Ibrohim, aytishlaricha bizga yana qandaydir surpriz tayyorlabsiz va biz yuraklarimizni, qalblarimizni ochgan holda quloqlarimizni shay qilib sizni tinglashga tayyormiz. Turib gapirsam maylimi? Gapiring. Xo'sh. Hamma hozir ajablanayotgan bo'lishi mumkin, nima uchun bu 5 ni super 5 lik sahnada deb. Va biz mana shu super 5 lik bilan bugun o'ziga xos bo'lgan jamoaviy ijro qanday bo'lishi kerakligini ko'rsatishga qaror qilganmiz. Va ekologiya vaziri Aziz Abduqahhorovichning g'oyalari bilan biz bevosita yangi bir loyihaga qo'l urdik va bu loyiha prodyuseri Eko Media rahbari Otabek Ashurov shuningdek bizni doimo qo'llab kelayotgan turizm qo'mitasi va
Biz ular bilan birgalikda o'ziga xos bo'lgan super bir tarona yarata oldik degan umiddaman. Eng asosiy maqsad bugungi kundagi eng katta muammolardan biri shu ekologiya bilan bog'liq bo'lgan muammoni qo'shiq qilib kuylash va shu orqali xalqimizga aynan ekologiyani asrash kerak ekanligini asosiy maqsad sifatida ko'rsatishga qaror qildik va bir narsani aytib o'tmoqchiman. Bu meni kimdir biladi musiqiy prodyuser ekanligimni, kimdir bilmaydi va shuning uchun bu aynan X Factor ishtirokchilari bilan birinchi musiqiy prodyuser sifatida qilgan qo'shig'imiz va bizning ishimizga baho berasiz. Komandaga esa men super beshlik deb nom berganman. Ko'rasiz, olqishlar qanchalik biz ishimizni uddalaganimizni. Shu o'zbek mavsumining 5 nafar a'lo ijrochilari X Factor hayot, musiqa, orzularni sevish barchasini aynan yuragi urib turgandek his qilishni ko'rsatib bera oladigan shou bu. Men esa ayni damda hakamlarimizga murojaat qilmoqchiman. Umuman olganda ushbu qo'shiq va aynan Ibrohim Ahmedovning ushbu jamoa vakili sifatida ularga ham baho berishingizni so'rayman. Lola, bunga qadar ushbu stol atrofida Ibrohim haqida endi baholashmaganda. Я, если честно, потеряла дар речи, потому что это было завораживающе, это было очень талантливо и прям
в сердце. Спасибо вам большое, что такие... И я, честно говоря, смотрю на наших участников. Такая невероятная пятерка. Я горжусь каждым из вас. Этот проект открыл таких талантливых людей. И так жалко, что наш сезон подходит к концу. Мне и грустно, и в то же время я испытываю невероятную гордость, радость и восхищение за вас. Вы огромные молодцы. И проект X-Factor, и телеканал FTV. Ну ладно, вы тоже молодец, враги. Жасмин, нима дейсиз? Judayam chiroyli ish bo'libdi, klipga gap yo'q. Eng asosiysi qo'shiq judayam chiroyli chiqibdi. Gitaradagi sololar, ovozlar bir-biriga judayam tushgan. Sovuqlarda klip ishlangan, bilinib turibdi ishtirokchilar sovqatib, lekin judayam chiroyli kompozitsiya bo'libdi. Menimcha xalqimizga ham yoqadigan. Judayam chiroyli chiqibdi, malatsiz. Ibrohim Ahmedov haqida nima deysiz? Bugun endi shoumiz yakunlanadi-yu, gapirib yuboring hamma gaplaringizni, Jasmin. Ibrohim akani juda ham hurmat qilib kelganman, hurmat qilaman. Bundan keyin ham hurmatim baland, chunki aynan mana shu proyektda o'zlari meni chaqirib, Jasmin, keling, siz o'tirishingiz kerak deb. To'g'ri, proyektda ba'zida urushdik, janjallar ham bo'ldi, lekin shu uchun ham men hech ham xafa emasman bulardan. Har doim hurmatim cheksiz bo'lib kelgan. Bu proyekt, bu shou, lekin bizni o'zingiz ayting, davom et. Bizning o'rtamizdagi munosabat har doim samimiy bo'lgan va biz har doim bir-birimizni qadrlaganmiz. Hamon oldida aytish mumkin. Jasminni juda ham yaxshi ko'raman, juda ham hurmat qilaman, juda ham qadrlayman va biz hali juda ham ko'p loyihalarda birga bo'lamiz. Aynan jarang sochgan qo'shiq mavzusidan kelib chiqadigan bo'lsak, munosabatlar ekologik, toza va to'g'ri. Xuddi shunday. Ha, bir narsani aytmoqchiman. Bu klip emas, klip endigina mana ertaga tayyor bo'ladi va teleekranlarda tayyor klipni ko'rishingiz mumkin. Bu o'sha klipdan ozgina, ruschasiga aytganda, atrifka deydi-ku. Ozgina qismi edi, Ravshan aka. Ibrohim Ahmedovni prodyuserlik ishlari sizga yoqdimi? Ibrohim o'z serqirra ijodkor, har tomonlama. Qo'shiq ham aytadi, ssenariy, klip meykerlik ham qiladi. Lekin X-Factorda eng kuchli beshlikni topib, boshini qovushtirib, bitta qo'shuvni hozir unchimichi bularni hozir ertaga hech kim besh talasi besh tomonga tarqalib ketadi, lekin Ibrohim ushlab turib, shoshmatalaring, mana qo'shuvni aytib ko'ringlarchi, nima bo'lar ekan deb. Man eng birinchi avvalambor Ibrohimga bir chiroyli olqishlar bo'lsa. Rahmat Ibrohim sizga. Ibrohim, endi sizga yana bir savol bermoqchi edim. Besh nafar har xil o'zini yo'nalishiga ega bo'lgan, o'zini xarakteriga ega bo'lgan mana shu yigit-qizlar bilan ishlash qalay bo'ldi? Ilfar, rahmat. Birinchi navbatda yana bir bor eslatib o'taman, shu ekologiya vaziri Aziz Abduqahhorovich mana shu taklifni berganlarida ekomedia rahbari Otabek Ashurov menga keldilar deb, qo'shiq yaratishimiz kerak. Shunaqa bo'lishi kerakki, aynan X-Factor ijodkorlari kuylashi kerak. Bizga yulduzlar emas, aynan X-Factordagi yulduzlar kuylasin. Va shunaqa bo'lsinki, xalq eshitganda maza qilib eshitsin dedilar. Va birinchi navbatda aynan ekologiya vaziriga va ekomedia rahbariga biz o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bularni birlashtirish hammasiga taklif berdik. Bular qo'shiq kuylashni juda ham yaxshi ko'rishadi. Shuning uchun ham ular X-Factorda va nima uchundir meni xayolimda shunaqa aylandiki, mana shu besh ovoz bir-biriga tushadi. Aynan naqoratda xor qilib kuylanganda ovozlar shunaqa bir-birini to'ldirgan va men juda ham xursand bo'lgan jihatim adashmaganim. Demak, bejizga bularga men super beshlik deb nom bermadim. Katta rahmat. Shunday ekan, aziz teletomoshabinlar, dastur bosh hamkori O'zbekiston Respublikasi Ekologiya, atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi bilan kuchga to'ling. Zero oldinda sizlarni Yulduz Musa va X-Factorning sara ishtirokchilari tomonidan bugun yurtimizga atalgan yangi yil tabrigi, super finalistlar Xayra Nisoakbarova va Javlon Sapoyevning musiqiy sovg'alari ham oldinda sizlarni kutyapti va bir necha daqiqalar so'ng ulardan biz bilan birgalikda bahramand bo'lishingiz mumkindir. Shuningdek, bugun X-Factor sahnasida benom guruh yigitlari ham yangi yil bilan sizlarni qutlashadi. Sizga bu yerda nimalar bo'lganligini ertaga aytib berishlarini kutmang. Yaxshisi o'zingiz barchasiga bevosita guvoh bo'ling. Shunday ekan, bir necha daqiqalardan so'ng sizlar bilan yana ko'rishish umididamiz.
Biz yana efirga qaytdik va bu o'sha shov-shuvli X-Factor. Sizning yakshanba oqshomlaringizni unutilmas tarzda, ajoyib tarzda o'tkazadigan shou bu. Va biz buni sizga ta'minlaymiz. Nazarimda bir necha haftalar mobaynida bunga o'zingiz guvoh bo'lyapsiz. Va bugun siz va faqat siz tanlagan g'olib kim ekanligini biz butun mamlakatga ma'lum qilamiz. Bu Xayriniso Akbarova bo'ladimi yoki Javlon Sapayevmi? Bir necha daqiqalardan so'ng bilib olamiz. Bizda qarorlarni siz qabul qilasiz va biz faqat va faqat sizlarga ishonamiz. Dastur homiysi Akfa Build. Binolar qurilishi uchun zamonaviy yechimlar. Lola, men esa sizdan so'ramoqchiman. Bugun ko'rsatuv mobaynida ko'p marotaba mavsum ajoyib tarzda o'tganligini, u bizni qalbimizda bir o'chmaydigan iz qoldirganligini ta'kidladingiz va ishtirokchilar orasidan qay birini o'zgacha alohida bir mehr bilan eslaysiz? Вы знаете, конечно же, моя команда, мои девочки навсегда останутся в моем сердце. И этот проект для нас был таким хорошим стартом. И я надеюсь, что в дальнейшем мы будем идти с ними вместе. Будем удивлять, будем радовать. А сейчас я бы хотела представить одну из самых неординарных девушек этого проекта. Все прозвали ее космической, и это правда. Когда уходила она из проекта, плакала полстраны. Я залила слезами нашу студию. И не просто так, потому что это очень талантливая и невероятно чистой души человек. Вы по ней скучали. Встречайте. Юлдуз Муса. Юлдуз Муса. Christmas is all around me, and so the feeling grows. It's written in the wind, it's everywhere I go. So if you really love Christmas, come on. On the wind,
It's everywhere I go. So if you really love me, come on and let it show. Come on and let it show. So if you really love, come on and let it. If you really love me, come on and let it. Now if you really love me, come on and let it Yulduz Musa hamda X Factor Show'sining quvnoq jamoasini birgalikda ushbu sahnada ko'rishga muvaffaq bo'ldik. Yulduz, idemte поближе. Ну как вы? Отлично. Всем привет. С наступающим. Я хотела бы вас спросить, вот чем больше всего вам запомнилось наше шоу? Людьми. Точка. Да. Люди у нас невероятные. Дружелюбные. И самое главное, здесь все любят и ценят истинный талант. И загадали ли вы желание на Новый год? Еще нет, но я думаю, ну, сегодня сочельник. Будет время подумать и загадать. Я хочу сказать, ребята, верьте в чудеса, они действительно есть. Главное, чтобы вы искренне загадывали то, что вы хотите. Угу. И на какой же ноте вы заканчиваете 2023? На мажорной. И это самое главное. Yulduz Musa, дорогие друзья, одна из самых ярких и космических участник шоу X-Factor Узбекистан. Лола, бүгін иқтидориге бүтін Узбекистан тан берген ғалибымыз. Kimligini ma'lum qilamiz va balki u sizning shogirdingiz bo'lay. Men to'g'risini bilmayman hali, chunki hali natijalar meni qo'limda emas. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham natijalar qanday bo'lishidan qat'iy nazar, menimcha ushbu qizingizni ijrosini yana hammamiz eshitishga mushtoqmiz. С удовольствием объявлю Хайринису Акбарову, и я хочу сказать еще раз: и Джавлон, и Хайринисо невероятные. Они молодцы. И дойти до этого этапа – это большая победа. Неважно, кто получит на самом деле этот кубок, кто встанет на пьедестал. Они прошли такой красивый путь, и сегодня они уже звезды и любимы народом. И это самое главное. Встречайте, наша любимая Хайринисо Акбарова. Этот проект, возможно, очень неожиданный, но я его ждала долго. Именно эти перемены я ждала, наверное, весь свой музыкальный путь, всю мою маленькую карьеру. Я бы очень хотела после проекта X-Factor начать опять-таки свою карьеру, выпускать свои песни и собирать стадион. Я стала себя очень свободно чувствовать на сцене в этом проекте, раскрепостилась. Я хочу вас на нашем проекте видеть. Я говорю вам «да». Я честна в этом проекте. В первую очередь, для самой себя я честна. Этот проект, он волшебный, правда. В нем есть что-то волшебное, такое магическое. Потому что тут случайности не случайны. Очень счастлива, что у меня есть такая прекрасная, красивая, талантливая девочка, которая сверкает и является, как мне кажется, главным украшением нашего проекта. Хайринисо каждый раз отдает свою душу, когда выходит на сцену. Просто вот так.
Моя сила в правде. Ты, скорее всего, из-за этого и родилась. Дарить и получать вообще все эмоции. X-фактор в моей жизни сыграл очень большую роль и играет. Он просто поменял мое мышление, мой творческий характер. Он у меня закалился. X-фактор шоусының яна бір финалшысы. Я очень надеюсь, что мне получится достойно вступить в узбекское творчество, достойно творить, достойно заслужить любовь народа. Я просто знаю, что я сделаю что-то новое. Сейчас, на данный момент, я поняла, что я на правильном пути. Айраноса Акбарова. I don't want to talk about things we've gone through, those hearts and me. You don't need to, nothing more to say, no more is to play. I've been jaded by you since I know I'm aware, so I made up my mind. Come to an end. Look at me now, we are ever alone. I don't know how, but I suddenly lose control. There's a fire within my soul. Just one look and I can hear a Berlin. One more look and I forget everything. Whoa, mamma mia, here I go again. Mama, just cannot resist it. Mama mia, just to show again. Mama, just how much I missed you. Yes, I'm a broken hearted, losing the day we parted. Why did I ever let you go? Mama mia, no, I really know. Mama, I could never let you go.
X-Factor Show с Ильмапсуманинг, суперфинал часа Хайренесо Акбарова. Хайренесо, сегодня для вас самый волнительный вечер на этом шоу. И что сейчас в душе? Что вы чувствуете? Ассаламу алейкум. Всем здравствуйте. А на самом деле, сейчас, когда я выступала, волнение прошло. Я такое удовольствие получила. Спасибо каждому, кто пришел. Спасибо телезрителям и спасибо всем. Всем-всем. Ну, мы рады, что волнение уже позади. И что вы загадали на Новый год? Счастье. Дай Бог. Пусть то счастье, о котором вы мечтаете, непременно к вам придет. Ну, а мы, прежде чем аплодисментами проводим вас со сцены, хотели бы вручить вам этот подарок. Айнан Дастурмас Хамкоры, Проктор энд Гэмбл, Дансизге Махсус Туфалярна, Тагдемит Махчуман. Айнан Проктор энд Гэмбл, Махсул Атлар Блян, Озингизны Янада, Ищончлих Скалинь. Харсек Лярингиз, Хайрн Суакбарваге. Ularga ta'rif bergandan ko'ra shunchaki musiqalarni tinglagan afzal. Boisi bu yigitlar har bir qalbni zabt eta oladigan navolarni yaratishadi. Qarshi oling, X Factor sahnasida benom guruhi. Ularning ilk singli rotatsiyaning birinchi haftasidayoq hitga aylangan. Sevib qoldim u yigitni, ilk marta birinchi bo'ldim. Ular tomonidan yozilgan musiqa kinofilmlarda yangraydi. Sababi ular tinmay. Ularning qo'shiqlarini esa o'zbek shou biznesi yulduzlari kuylaydi. So'rama. Qani birgalikda. Seni unutishimni. Markaziy Osiyodagi eng tijoriy muvaffaqiyatga erishgan loyihalardan biri. Seni qancha o'zgartirdi. Xalq suygan xonandalar. Benom guruhi. Ko'rmasam degandim, sevib qolmasam degandim, qo'nib-qo'nib senga o'zga yo'l qolmadi. Qalbim tinglasam bo'lardi, yurak ogohlantirardi, aldab-aldab yuragim oxir zabt etding. O'ylamay dedim, seni o'ylamay bo'lmas. Kechamam dedim, sendan kechib ham bo'lmas. Qalbim pora-poralab, hislarim ovoralab. Sevaman demading, sevmayman ham demading. Men esa buni xayol deya o'yladim. Beqarorliging nega men anglamadim. Go'yo ko'zlaring sevardi, aytqanday buni eplardi. Sirli nigohlaring sehrlab qo'ygandi. Seni ko'rmasam degandim, sevib qolmasam degandim, ko'nib-ko'nib senga o'zga yo'l qolmadi. Qalbim tinglasam bo'lardi, yurak ogohlantirardi. Yuragim oxir zabt etding. O'sha qora ko'zlaringdan, ikkilangan so'zlaringdan, o'zim o'zimni aldab mehr izlardim. Baribir umid qilardim, ko'zi ko'r bo'lib sevardim. Kuni kelib mendan kechishing sezsam ham. Thank you.
دی بر کنیز لمای قویسم از این نگیس لردی یقن خم کرمدی از آخم بلال مدی مولر سوز لده فقط سین تن لدن کم لگین وقت ده نگم این ایلمده جرت آمون بله برده بلکی سه و سندیه یا غسنگه ایشونه بگون سندن الدندم سینو کارمسم دگندم سینو قارمسم دگندم کنم کنم سینگه ازگه یول قلمده قلبم تینلسم بولرده یورک آگان لفترده الگبل در پیورکم آخر زفتی Рахмат. Бенам гуруху X-Factor да. Яхшимы сизлар? Avvalan bor barchaga assalomu alaykum deymiz. Assalomu alaykum. Sizlarni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Biz ham sizlarni xush ko'rdik va bilaman X Factor showsini kuzatib borasiz va hattoki biz bugun tinglaydigan qo'shiqlardan birining yaralishiga ham o'z hissangizni qo'shgansiz. Albatta. Loyihamiz haqida nima deya olasiz? Loyihangiz haqida bir narsani aytishim mumkin. X Factor so'zsiz show-shuvga aylangan, chin ma'noda show-shuvga aylangan loyiha. Siz nima deysiz? Manimcha hali bunaqa show bo'lmagandi bizda. Xohlagan, xohlamagan ham bu shouni tomosha qildi lekin. Rahmat. Va bizning ikki super finalchimiz bor, bilasiz, Xayrniso va Javlon. Bugun ulardan biri g'olib bo'ladi. Va super finalchilarimizga ikki og'iz agarda qandaydir bir tavsiyalaringiz bo'lsa, nazarimda yomon bo'lmasdi. Endi bilasizmi, kim g'olib bo'lishdan qat'iy nazar, aynan mana shu kungacha, mana shu joygacha yetib kelishgan ekan, buni o'zi katta baxt, buni o'zi katta yutuq va o'ylaymanki, bu yerda g'olib emas, faqatgina o'sha aynan shu joygacha kelishgani bu katta omad deb o'ylayman. Kimda-kim g'olib bo'lsa, albatta yuqori parvozlar, g'olib bo'lmaganga esa tushkunlikka tushmasdan davom ettirishini tilagan. Mag'lub yo'q. Bugun men o'ylashim bo'yicha mag'lub bo'lmaydi. Mana shu ikkita finalist qaysi biri g'olib bo'lishdan qat'iy nazar ikkalasi ham g'olib deb bo'ladi. Bu yerda ishtirok etishlikni o'zi bu g'oliblik deb hisoblayman. Chunki hamma ham bu darajagacha, bu sahnagacha yetib kela olmaganlar bor. Shuni o'zi birinchi o'rinda g'oliblik deb hisoblayman. Muxlislarimizga va bizning loyihamiz ishtirokchilariga yangi yil tilaklaringiz. Gapirgan. Yo'q, bemalol, bemalol. Bu safar sen gapirgan. O'zi faqat sen gapirarding. Barchaga yangi yilda yangi omadlar tilayman. Mana shu 2023-yilgacha ushalmagan orzuinglar 2024-yil albatta ushalsin va 2024-yil shunaqangi kelsinki, unutilmas yil bo'lsin. Shunaqangi unutilmas bo'lsinki, har birimiz hayron qolaylik. Aytganingiz kelsin, yaxshi ma'noda hayron qolaylik va sizlarni ham 2024-yil o'zining mo'jizalari bilan xursand qilsin. Benom guruhiga qarsaklaringiz. Ibrohim, bugun g'alaba nashidasini surish mumkin bo'lgan sizni jamoangizdagi yigitning biz ijrosini tinglashni istaymiz, shuning uchun e'lon qiling. Xo'p bo'ladi. Oddiy qilib aytaman. Bu ijro o'sha vaqtda juda ham ko'plab tinglovchilar, birinchi navbatda tomoshabinlar va Javlon Sapayevga juda ham ko'plab muxlis olib kelishiga sababchi bo'lgan yana bir ijro deyman. Xalqimiz mazza qilib tingladi va umid qilamanki, hozir ham mazza qilib tinglaymiz. Javlon Sapayev va bizda Aisha kompozitsiyasi Lola xon uchun va ularni qizaloqlari uchun va barcha Aishalar uchun Javlon Sapayevdan.
X-Factor bu talent. Orzu. Va umid. Sahnaga qo'shiq aytgani chiqqan bo'lsam, ichimda hech bir narsasan o'ta olmaysan. Qolasan bu narsa umuman o'ylamaganman. Prosta tak chiqib qo'shiq aytaman. O'taman deb chiqqanman bu. Boshqa narsa xayolimga kelmagan. Красиво. Это было так талантливо. Это была медитация. Har bitta aytayotgan qo'shig'im bo'lsa, yuragimda eshitishni xohlayman. Beraman yuragim, qo'limdan kelgancha. O'sha joyi bilan menimcha farq qilsam kerak deb o'ylayman. Finalist diye. Javlon Sapay. Benim nomim çıkan payti, bilasizmi, shunaqa ovoz zalda baqirish bo'ldi, endi tanam shu nima dedi, jimirlab dedi, desa tanam vuz qilib ketdi shu. E'tiborlaringizni oqlashga butun kuchim bilan harakat qilaman. Javlon Sapayev o'zining yo'nalishida ana shu hamma jamoa orasida bugun tengsiz. Buni inkor etib bo'lmaydi. Ему так все легко дается, потому что это просто от Бога талант. Qachondir va'da beraman. Qaysi bir mavzuga boraman, O'zbekistonning nomidan ko'rsataman, xudo xolasi o'zim. Va ishonaman o'zimga. Javlon Sapayev. Oh,
Javlon Sapayev, X Factor Show'su sahnasida bizning ikkinchi super finalchimiz. Shunday qilib bugun kimni obrazidasiz, Javlon? Qaysi davlat edi? Napoleon Bonaparte. Endi o'zlari ham bilarmi keladi deb so'ragandim. Xullas bu hafta qanday o'tdi? Natijalarni ana nima deydi kutish kerak-ku. Rasa asablaringiz tarang bo'lgan bo'lsa kerak-ku. Bu haftadan to'g'ris qanaq tez o'tib ketgan bilmay qoldim. Qarang, odatda inson bunday natijalarni kutsa, vaqt juda sekin o'tgandek tuyuladi, siz uchun tez o'tibdi. Mayli, tayyorgarlik bilan ovora bo'lgansiz va hozirgi chiqishingizda o'sha avvalgi raqqosa aktrisa qizimiz o'rniga sizni raqibingiz Xayriniso chiqib kelganiga hayron bo'ldingiz, kutmagandingiz. Hozir ko'rdim birinchi marta. Kulib yuborishingizga ham sal qoldi. Repetitsiyada o'sha qiz edi. Endi hakamlarimizdan ham so'ramoqchiman. Aynan mana shu Aisha qo'shig'ining bugungi talqini sizlarga manzur bo'ldimi? Xo'p. Yana qaytarib aytaman. Javlonni X Factor show'sida birinchi sahnaga chiqishdan boshlab hech qachon yomon ijro etmagan, qolaversa Ali bal qo'yib yurganman-ku. Bilasiz-a, Nilufar? Bilaman, esimda. Har doim Javlonga 100 bal qo'yib kelganman. Bugun 150 bal qo'yaman. Har tomonlama omad tilayman. Hamma ishtirokchilarga omad tilayman. Bosh kiyimlari yoqqani uchun bo'lsa kerak-a, 150 bal qo'ydingiz. Yo'q, sahna har tomonlama ko'rinishi zo'r. Bu olqishlar Javlon Sapayev uchun edi. Rahmat, Jasmin. Ikkinchi super finalchimizning chiqishi qanday bo'ldi siz uchun? Chiroyli chiqish bo'ldi. Javlon Sapayevga har doim omad tilayman kelajakda. Butun Xorazm xalqi Javlonga ovoz beryapti shu boisdan omad, omad, omad deymiz. Javlon, molodets. Xudo xolasa X Factor уже hammalarni yulduz qilib bo'ldi. Bundan keyingi ishingizga ham har doim rivoj tilab qolaman. Molodsiz. Bu yerda xorazmliklar bormi? Va! Ravshan Komilov agarda xonanda bo'lmaganlarda geografiya o'qituvchisi bo'lardilar aniq yoki bo'lmasa matematika. Ibrohim, super finalga xos chiqish bo'ldimi sizningcha? Endi Ravshan akamni 150 ballardan keyin menimcha ortiqcha ta'rifga hojat yo'q, lekin shapkaga gap yo'q. Shunaqangi kulib turadigan, ana nima deydi, samimiy Napoleon Bonapartni ko'rdik-ya biz Javlon Sapayev ko'rinishida. Rahmat sizga kattakon, yangi yilga tilaklaringiz muxlislaringizga sizni qo'llab-quvvatlab kelishdi. Shu paytgacha shu darajaga yetdingiz. Balomar, assalomu alaykum. Hammani shu ma'nida ko'rib turgan butun yurtdoshlarimizni kelayotgan yangi yil bayrami bilan tabriklayman.
hammani uyiga baraka bersin. Eng avvalo hammamizni ota-onamiz sog'-salomat bo'lsin. Va qo'llab-quvvatlaganlarga yana katta rahmatimni aytaman. Hammani yana bir marta bayramlar bilan. Katta rahmat va bizni dasturimiz hamkori Procter & Gamble superfinalchilarimiz uchun maxsus tuhfalarni hozirlagan. Men hozir sahnaga olib chiqishlarini so'rayman va sizga bayram tuhfasi sifatida ularni taqdim etamiz. Procter & Gamble mahsulotlari bilan o'zingizni ishonchli his qilasiz. Bu Javlon Sapayev edi, kutish uzoqqa cho'zilmaydi. Biz bugun oqshom so'ngida O'zbekiston kim tomonida ekanligini albatta bilib olamiz. Javlon, sizga omad. Hamma yoqda yangi yil shukuhi, yangi yil kayfiyati va yangi yil haqida so'z borar ekan, uni fayzli davrada, tabiat qo'ynida haqiqiy yangi yil tarovati bilan kutib olishni istasangiz, bunday bo'lsa, tabiat qo'ynida joylashgan Green Hills Resorts maskaniga boring va u yerda sizga unutilmas oqshom va albatta eng ajoyib yangi yil tuhfalari tayyorlab qo'yilgan va ekranlaringizda ko'rayotgan raqamlar orqali siz qaynoqqina joylarni yangi yil uchun bron qilishingiz mumkin bo'ladi. Yangi yilni oila davrasida yaqinlaringiz bilan Green Hills Resortsda o'tkazing. Aziz tomoshabinlar, xo'sh, bizlarni oldinda yana nimalar kutyapti? Qizlar kategoriyasi va ularning ustozi Lola tomonidan tayyorlangan musiqiy tuhfani qabul qilib olish. Maxsus mehmonimiz Sevak Xanaganning etni jimirlatadigan go'zal lirik chiqishidan bahramand bo'lish va X Factor shousi ilk mavsumining g'olibini e'lon qilish. Demak, bunga kirishamiz faqat birozdan keyin. Bizdan uzoqlashmang, chunki qisqa reklama tanaffusdan so'ng sizlarni yana ushbu manzilda qarshi olamiz. Bu X Factor va biz bilan birgalikda yana jonli efirga qaytib, juda ham to'g'ri tanlovni amalga oshirdingiz, qadrli teletomoshabinlar. Chunki biz bugun ilk o'ziga xos bo'lgan mavsumning g'olibini e'lon qilamiz. Bunga birozgina vaqt qolyapti. To'g'risi, hozir hammaning hayajonini ta'riflashga til ojiz, lekin nima ham qilardik, sabr qilishga majburmiz. Hozir esa barchangizga atalgan musiqiy tuhfani e'lon qilishning fursati yetdi. Lola va uning qizlar kategoriyasi Yulduz, Musa va Xayrniso Akbarvalardan ajoyib yangi yil sovg'asi barcha yurtdoshlarimizga qarshi olamiz. Yashashgan meni undama, orama.
Qizlar kategoriyasi Yulduz Musa va Xayrni Soqbarova. Xo'sh qizlar, ustozingiz bilan bir sahnada kuylash qanday bo'ldi? Безумно классно. Как всегда, лаконично. Но самое главное в точку, да? Коротко и ясно. Xayrni Soq. Для меня большая честь спеть со своей наставницей. Она не только профессионал, она и самая грамотная, чистая, шикарная певица. Спасибо вам. Лола, вам понравилось? Спасибо, девочки. Я каждый раз, когда мы выходили из саундчека, говорила: Xayrni Soq, ну как я спела? Вы спели потому шикарно. Что для меня вот эта девочка профессионал, они обе уже для меня самые лучшие. Спасибо. Спасибо вам за эту песню. Сизларга ҳам yurtdoshlarimizga atalgan ajoyib yangi yil tuhfasi uchun rahmat deb qolamiz. Demak, Lola hamda Yulduz Musa va Xayrni Soq Akbarova. Men esa ayni damda sahnamizga qo'shiq kuylolmasdan turolmaydigan yigitni taklif etmoqchiman va uning barcha xislatlarini va unikalligini ta'riflash uchun dasturimizning vaqti yetmaydi azizlar. Shuning uchun barcha ishlaringizni chetga surib, uning ijrosini shunchaki tinglashni va tomosha qilishni sizlarga tavsiya qilaman. Chunki musiqa uning qalbida, vujudida yashaydi. Demak, bizning mehmonimiz X-Factor Ukraina 7-chi mavsumining g'olibi Sevak Xanagan. Сказала б солнце больше не... X-Factor'da imkonsiz narsaning bo'lmasligini o'z misolida isbotlagan yigit. Через 5000 лет, где мы снова будем счастливы, только мы, звезды нам подставят. O'z qo'shiqlari bilan butun dunyo bo'ylab millionlab muxlislar mehrini qozongan. Uning qo'shiqlari ostida insonlar sevgi izhor etadilar. To'y raqslarini ijro qiladilar. Музыки. То есть разные музыки, совершенно замечательные, очень-очень... X-Factor Украина шоусының 7-ші мавсумы ғалыбы. В финале, ну, реально остались совершенно потрясающие музыканты, абсолютно профессиональные, абсолютно способные и готовые к самостоятельной гастрольной... Армениядаги Евровидение милли таллавы ғалыбы. Дедотли, романтик, самими. А помнишь, под луной танцевали? Севак Ханагян. Всем добрый вечер, друзья, здравствуйте. И ты можешь сиять. Я пусть
сказала б солнца больше не. И в пустыне тает снег, я бы поверил. А птицы не умеют петь, я бы поверил. Но ты сказал, что уйдешь, а я не поверил. Но ты ушла с рассветом, не закрывая дверь. Я думал, ты вернешься, а тебя все нет. Оставив сердце раны, ушла ты в пустоту. Но ты меня там жди, я тебя найду. Ты жди меня там, и я приду. Жди меня там, тебя я найду. Жди меня там, где не боишь. Жди меня там, жди меня там. Ты жди меня там. Ты жди меня там. Спасибо большое, спасибо. А теперь можно я нормально поздороваюсь со всеми? Да, всем добрый вечер, здравствуйте, друзья, всем привет. Очень рад приветствовать. Пару слов скажу, потом передам слово вам. Друзья, очень рад находиться здесь. Конкурсантам желаю удачи, пусть выиграет сильнейший. Вот, люблю Узбекистан, часто здесь бываю. Здесь живут очень добрые, гостеприимные люди. Поздравляю с наступающим Новым годом всех, друзья. Пусть следующий год будет как минимум раз в 100 лучше, чем предыдущий. Всех благ в Новом году. Спасибо огромное. Для меня большая честь стоять на этой сцене и петь для таких замечательных людей, как вы. Спасибо огромное. Спасибо. Сева Ханагиан, X-Factor Show Сахнаста. Сева, ну как я вот просто так возьму и отпущу тебя? Я же надеялся. Знаю, что ты точно знаешь, что нужно делать после шоу X-Factor, чтобы стать настоящей звездой. И работать ты, конечно, пожелал удачи нашим конкурсантам, но что ты еще бы сказал тем, которые мечтают, верят в свой путь на музыкальный олимп? Смотрите, самое главное – верить в себя, в свое творчество, любить свое творчество, любить свое дело, жить этим и делать для этого все. Если вам кажется, что вы, ну, допустим, выиграли X-Factor, и у вас все сложилось, это заблуждение. Все зависит от вас, друзья. С этого все только начинается. Я когда выиграл X-Factor, после этого я работал. Все думали, что я расслабился, а я работал 100 раз больше. 100 раз больше, чтобы не потерять то, что приобрел. Поэтому всем советую верить в то, что они делают, любить это дело и максимальный труд. Сева, а что испытывает человек, который после победы на X-Factor снова через несколько лет возвращается на эту сцену? Вот буквально за кулисами стоял, и когда заставка заиграла, я такой дежавю как будто бы, знаете, как будто я участник, конкурсант, и сейчас опять пойду петь, и меня будут судить. Волнительно. Классно. Ну что ж, добро пожаловать в Узбекистан. Нам было очень приятно сегодня тебя видеть.
Хорошего вечера всем, друзья. С наступающим. Спасибо большое. Спасибо. Исполнение всех твоих желаний. Спасибо. Эх, азиз дослар, кадрлисел томошобиллар, қарайын қандай оқшон болыпты, қандай X-фактор болыпты, ва мен тоғрысы яна-яна қайта-қайта мана шу хиссиятларны башымдан кечіргім келіпті. Лекин, вақтны қанчалик чозмай, қанчалик бу нәрсені хоқламай, біз 2023 жылда анықрағы сіз 2023 жылда X-фактор ilk мавсумының ғалыбыны kim ekanligini tanlaganingizni e'lon qilishning fursati yetdi. Shunday ekan, men hozir super finalchilarimizni va murabbiylarni sahnaga chiqishlarini so'rayman. Ola, Ibrohim, shogirdlaringiz oldiga borishingizni so'rab qolaman. Xalq, olqishlar bo'ladimi? Baraka topinglar, rahmat. Ovoz berish jarayoni roppa-rossa bir hafta davom etdi. Va men murabbiylar oldiga super finalchilarimizni ham taklif etaman. Javlon Sapayev, Xayriniso Akbarova. Ibrohim, Lola, men tushunyapman, hozir shogirdlaringizdan da ko'ra siz ko'proq hayajonlanyapsiz. Shuning uchun hozir Xayriniso va Javlon sizlarni sahna ortida kutishyapti. Ularni oldiga sizlarni taklif qilmoqchiman. Demak, yana bir marotaba eslatib o'tmoqchiman. 7 kun mobaynida, 1 hafta mobaynida O'zbekiston sevimli ishtirokchisi uchun ovozlarni berdi. Va men hozir g'olib ismi yozilgan konvertni menga olib chiqishlarini so'rayman. Aziz do'stlar, meni qo'limda X Factor shousining ilk mavsumida g'olib bo'lgan insonning ismi yozilgan konvert. Lekin uni ochishdan avval, mutlaq g'olibimiz ismini e'lon qilishdan avval men sizlarga bir narsani aytmoqchiman. Yangi yildan hammamiz qandaydir mo'jizalarni kutamiz. Yangiliklarni, yaxshiliklarni, o'zgarishlarni kutamiz. Muhabbatni kutamiz. Kimdir boylik kutadi, pul kutadi, lekin bir narsani unutmang, kim o'zgarishlar o'z-o'zidan sodir bo'lmaydi. Muhabbat na zamon, na makon tanlaydi. Pullar ham bizlarni bejizga tanlamaydi. Va biz o'sha kutayotgan o'zgarishlar, o'sha yangiliklar biz kutmagan paytda to'satdan birdaniga sodir bo'ladi. Shunday ekan, yangi yil arafasida men barchangizga juda ham katta kuch tilamoqchiman. Siz loyiq bo'lgan muhabbatni, baxtni topishingiz uchun, uni sezishingiz uchun, uni hayotingizga kiritishingiz uchun. Siz orzu qilgan baxtni chin ma'noda qalbingizni tub-tubigacha sezishingiz uchun sizlarga kuch tilamoqchiman. Muhabbat bu birinchi navbatda harakat, amal demakdir. Shunday ekan, muhabbat hayotingizga kelishini istasangiz, siz doimo sevgan insonlaringizga ularni sevishingiz haqida ayting. O'zingizda mana shunday kuch toping. Har kuni, har doim ularni nechoqlik yaxshi ko'rishingizni ayting. Men hozir jonli efirda bu imkoniyatdan foydalangan holda o'zimni sevgan insonlarim, onajonimga va qizimga sevgi izhor qilmoqchiman. Onajon, men sizni yaxshi ko'raman. Qizim Amaniisha, seni juda ham yaxshi ko'raman. Meni hayotimni mazmunisan. Va xuddi shunday kuchni sizlarga ham tilayman. Yangi yilingiz muborak bo'lsin azizlar. Hammamiz baxtni
to'liq ma'noda his qilaylik va bu olamga qorbobodek yaxshiliklar ulashuvchi insonlar kerak va namoyish bosh hamkori Coca-Cola bilan yangi yil mo'jizasini yoqing. Endi esa eng kutilgan lahzalar. Loyihamizning bu yilgi g'olibini e'lon qilish uchun men sahnamizga super finalchilarimiz hamda ularning murabbiylarini taklif etaman. Lola va Xayriniso Akbarova. Ibrohim Ahmedov hamda Javlon Sapayev. Men sizlarga omad tilayman va X Factor shousining ilk mavsumida kim g'olib bo'lganligini e'lon qilishga tayyorman. Kimlik saqlashingizni so'rayman. Aziz teletomoshabinlar, qadrli muxlislar. FTV telekanalida namoyish etilgan mamlakatimizning eng yirik, eng shov-shuvli, eng surprizlarga boy bo'lgan vokal shousi ilk mavsumi mutlaq g'olibi. Bu bizning muxlislarimizning tanlovi. Bu O'zbekiston tanlovi. X Factor shousi mutlaq g'olibi Javlon Sapayev. Javlon, tabriklaymiz. Bu sizni g'alabangiz. Ibrohim, sizni ham tabriklaymiz.
Ha. Taassurotlar, emotsiyalar juda ham yuqori darajada. Lekin eng kutilgan va yoqimli lahzalar Javlon Sapayev siz uchun. Men sahnaga X Factor shousi g'olibiga atalgan sovrin 100 million so'mlik sertifikatni olib chiqishlarini so'rayman. Ana endi aziz muxlislar, qadrli teletomoshabinlar, men ushbu mavsumda munosib kurash olib borib, super finalgacha yetib kelgan yana bir ishtirokchimiz Xayriniso'ga murojaat qilmoqchiman. Xayriniso, haqiqatan ham chin ma'noda munosib kurash bo'ldi. Sizni muxlislarimiz va X Factor shousi jamoasi juda ham kuchli yaxshi ko'rib qoldik, chunki siz haqiqiy kurashchi va haqiqiy iste'dod egasi ekanligingizni namoyish etdingiz va biz sizni hech qachon unutmaymiz, muxlislarimiz sizni hech qachon unutishmaydi va siz X Factor oilasining juda ham bir kerakli va katta a'zosiga aylanganingizni aytmoqchiman va sizni qo'llab-quvvatlagan muxlislarga aytmoqchi bo'lgan so'zlaringiz bo'lsa, marhamat. Это слезы счастья. Я правда очень рада, что Джавлон Аке, таблик Лима, у вас прелестный ребеночек. Я думаю, он достойный победитель и очень хороший человек. Своим зрителям, фанатам я хочу сказать большое спасибо. Я вас очень люблю. Моей мамочке, моей семье, которая меня поддерживала. Я хочу сказать большое спасибо всей команде X-Factor. Я хочу сказать большое спасибо ведущей, невероятной. И человек, который меня раскрыл по-настоящему в этом проекте. И как певицу, и как личность. Спасибо Лоле большое. Это был невероятный путь. Это был самый профессиональный путь в моей жизни. И я думаю, дальше будет лучше. Я не расстраиваюсь. Все хорошо. Джавлон Аке, поздравляю. Спасибо всем большое. Aziz do'stlar, bu X Factor O'zbekiston ilk mavsumining super finalchisi Xayriniso Akbarova edi. Ana endi loyihamizda bu yili birinchi mavsumda g'olib bo'lgan Javlon Sapayevni qo'llab-quvvatlashingizni so'raymiz. G'olib qo'shig'i bilan. Endi o'g'lingizni oyisiga berib turasiz yoki tushirib turasiz Javlon, chunki biz g'olib qo'shig'ini eshitishni istaymiz. Bir qo'lingizda mikrofon, bir qo'lingizda o'g'lingiz Javlon. Demak, g'olib qo'shig'ini tinglaymiz.
Sen ikiniz gibi kızmayın. Kızışma. Lazgını, lazgı devayı oynan Karı sürü berde Erdem Sen ki lazgı bu kızman Kızman birden birden Sen ki lazgı bu kızman Hey kızışman birden birden Hey lazgını lazgı de oynan Lazgını lazgı de oynan Kar sürü berdim erdim Her kime birden birden ey Aha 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 yık işte Vaha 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 yık işte Aha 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 yık işte Vaha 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 Sürü berdem herdem Her kime birden birden ey Aha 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 yık işte Vaha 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 yık işte Aha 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 yık işte Vaha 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 Kar sürü berdem her dem Her kime birden birden ey Aha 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 işte Vaha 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 işte Aha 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 işte Vaha vaha be Oylar mobaynida barchamizga mana shunday unutilmas ta'sirotli lahzalarda taqdim etib X Factor shousi tashkil etilishiga o'z hissasini qo'shgan UzReport axborot agentligi bosh direktori Ravshanxon Jo'rayev hamda FTV telekanaliga o'z tashakkurlarimizni izhor etamiz azizlar. Men Nilufar Sotiboldiyeva sizlar bilan xayrlashar ekanman. Yangi yilda barchamizga baxt, saodat, ulkan omadlar yor bo'lishiga tilakdoshmiz. Bizni kuzatishda davom eting mana shunday bir-biridan yorqin loyihalar sizlarni oldinda kutyapti. Ko'rishguncha kelasi mavsumda. Bosh hamkor O'zbekiston Respublikasi Ekologiya vazirligi. Bosh hamkor O'zbekiston Respublikasi Turizm qo'mitasi.
Procter & Gamble. Дастур хамкара. Пейми. Дастур хамкара. Аквабилд лифтлар. Ишончли ва хавсиз.